Ha, savdo qizg'in ketyapti. Sizlarga 39, sizlarga. Ularni sheriklari 20 tepasida sotiladi. Nima deyapsizlar o'zi? Siz nechi pul deyapsiz? Man aytyapman buni ikkoviga 39 beringlar deyapman, o'zimiznikisilar. Balandroq gapiring. 37. Ikkovlaringni ham bitta narsa tushib olmanglar. 38 millionga bering mana shu bolaga, ikkovlaring o'rtada bo'ladi. Yo'q, Ya, menga qarang. Bu Siroj 39 o'zi 20 tepasida sotilgan. Narigi o'tda baquvvat uni 21 dan kam sotib. Millionga. Bor baraka. Uka oldi 38 million. Mana shu ikkita novvoshamiz. Mana baraka bo'ldi. Ko'rsatib qo'ying endi. Maza qilinglar. Abdulla, mo ikkovini ko'rsatib qo'ying. Ahad aka. Mana shu Ana shu ikkovini ikkovi. novvoshamiz. Kattasi bas bu ikkovi. 38 millionga baraka bo'ldi mana. Mana bittasi. Mana bittasi mana. Ha, kilolar onosi 300 kiloga boradi. Abdullaga jinni chiqdi. Boradi, 280 ga boradi. Olganga ham sotganga ham baraka bersin. 265 kiloga.